Assalomu alaykum, Oq ko'ngil uz kanalidan kuzatuvchilari, charchamasdan barcha-barchalarni kirib kelgan Navro'z bilan tabriklaymiz. Akani ko'rib qoldik mana. Omad tilaymiz. Layklarni bosib, kommentlarni yozib, jo'natishlarni bosib. Tez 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 yuraveringlar. Zo'r kanal ekan. Oq ko'ngil odamlar. Berikdik to'g'risida. Tog'am hozir o'ynadi, to'g'rimi? Mana maza qildingiz. Qanaqa bo'ldi misol uchun? Tog'a, mana o'ynayotganingizda o'zingizni nima his qildingiz? Mana Yaxshi o'ynayapman. Ya, San'atkorlar yaxshi bo'lsa. Ha, yaxshi o'ynamasangiz san'atkordan to'yga borasiz demak. Arabcha shouga o'ynaysizmi? Kulmasangiz latifadan ayb topasiz ekan. Yaxshi. Qodir aka, arabcha shouga o'ynaysizmi? Bunaqasi bo'lmagan Ahmadbekda hali. Hozir arabistonliklarni chaqirganman. Ko'ngli bo'shlar, ana shu boshida aytganimizdek chiqib ketib tursin. O'ynaysizlarmi yo sizlar faqat ro'za chiqib ovqat yeysizlarmi? O'ynaysizlarmi, turinglarsizlarmi? O'ynang. Sizlar ham o'ynanglar. Siz sovg'a yutdim deb bo'ldi endi, hamma halol bo'ldi deb. O'ynavering, yana sovg'alar bor. Hozir Hamma o'ynaymiz, kelishib oldik a, jigarlar. Apparatchimiz hamchi запас ga saqlab qo'ygan joyini ham ochadi hozir. Ancha oxir. Bir turib o'yinga tushaylik, mana bayramligi bilinsin. Biz ham bunday ha ha deylik. O'yin.